Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shko'pir ahli aholisi, hurmatli yurtdoshlarimiz. Sport sog'liq garovi, sog' tanda sog'lom aql shiorlari ostida bugun sizlarga беговой дорожка ni reklama chiqamiz. Ushbu беговой дорожка mizda musiqani ijro etish funksiyalari mavjud. Kolonka, MP3 3, USB port. Undan tashqari, беговой дорожка mizda belni massaj qilish apparati ham mavjud. Ko'rishlaringiz mumkin. Va albatta ikkita 1 kilogrammlik toshi bilan. Hurmatli obunachilarimiz, беговой дорожка miz bilan tanishib chiqdingizlar. Ushbu joyda egasini telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz. Telefon qilib, bemalol kelishib, gaplashib olaverasizlar. Esa hammangizga rahmat, sog' salomat bo'linglar.